Men o'zi Qirg'izistondan kelganman. Ismi shariflarim Masuda Ergashova. O'zi bolalarimni ko'rgani kelgandim Toshkentga. Kelib shu yerda og'rib qoldim, oyog'im shishib yura olmay qoldim. Shundan keyin bolalar shu analiz topshiraylik, ko'rsataylik qilishib shu klinika ochilgan ekan, Akfa Medline deb. Yangi klinika ochildi, shu qop kelishdi. Olib kelishdi men ham vrachlar ko'rgandan keyin endi usloviyalarga hayron qoldim. Faqat analiz topshiramiz deyishdi. Analizlarni hammasini topshirdik. Operatsiyaga qanaqa qirishdi. Oldiriga qo'rqdim. Operatsiyadan yo'q qildirmayman desam, vrachim yo'q, opa, sizniki qanaqa mast tabletkalar bilan bo'lmaydi. Siz operatsiya qilish kerak dedi. Shu bilan o'sha kelgan kunimizda analiz topshirdik. Deta 3 soatning ichida uje meni operatsiyaga olib kirib ketishdi. Bir vaqt operatsiyadan chiqdim, o'zimga keldim, qarasam bolalarim shu yerda. Endi vrachlarga gap yo'q, sharoitiga gap yo'q berdi. Vrachlarda shirin suhbatligini ayting, hamshiralarda, bu yerdagi qizlarda kechgacha 5-10 martadan kirib xabar olishadi. Nima eskam, nima qilyapsiz qilib. Rahmat, shu yerda ochganlarga ham rahmat. Shu yerda ishlayotgan vrachlarimizga, hamshiralarimizga, qizlarimizga hammasiga rahmat. Mana bir oyog'im yura olmasdan kelgan edi. Mana chopqilab chiqib ketyapman. O'z minnatdorchiligimni bildiraman hammasiga, shu yerda ishlayotganlarga. Mana endi Qirg'izistonga borsam aytaman, shunaqa O'zbekistonda shunaqa klinika ochilibdi. Bu bolnitsa emas. Klinika ham demaysiz, mehmonxona ekan. Mehmonxonada yotgandek yotdim, dam olib keldim deyman. Rahmat hammalarga.